Антикоррупция. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli antikorrupsiya guruhining a'zolari. Mana ko'rib turganingizdek, biz hozir Toshkent viloyatidan efirga chiqyapmiz. Mana e'tibor bering, archalar qurib ketyapti. Bu bütün O'zbekiston hududi bo'ylab mana harakatlanayotgan paytda guvoh bo'lyapmiz. Daraxtlar, uchlar quriyapti mana. Archalar qurib ketyapti. Bu nima uchun aynan mana shu sasna daraxti, Qirim sasnasi deydi va boshqa sasnalar mana ignabarakli daraxtlar, archalar mana qurish holatlari kuzatilyapti. Mana shu daraxtlarni qurishiga qarshi kurashuvchi mutasaddi rahbarlarga yuzlanib qolamiz. Bu kasallikning sababini aniqlab xalqimizga keng ma'lumot berishlarini, sababi bu O'zbekiston hududi bo'ylab, balki O'rta Osiyoda shunaqa bo'layotgandir. Keng tarqalib ketyapti bu narsa. Bu juda katta falokatdan darak beradi. Agar bu hozir butun O'zbekistondagi mana shu yashil makon deymiz, yashil hududlarga keng tarqalsa, buni zararidan butun aziyat xalqimiz aziyat chekishi muqarrar. Shuning uchun mutasaddi rahbarlardan so'rab qolamiz. Mana shu kasallikning sabablarini o'rganib, xalqimizga buni oldini olish choralarini ko'rish bo'yicha maxsus reportaj va dasturlar tayyorlab e'lon qilishlarini. Sababi buni falokati kelajak avlodga juda katta yomon salbiy ta'sir ko'rsatadi. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Bizdan uzoqlashmang. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mana hurmatli Antikorrupsiya kanalimizning obunachilari, Toshkent viloyatining Chinoz tumanidagi katta avtomagistral yo'lida Ipoteka uyining oldida mana ko'ryapsizlar. Bütün daraxtlar, mana archalar shunaqa bo'yi qarib 5-10 metr atrofida balandligi daraxtlar, yana sasna daraxtlari. Hammasi butkul qurib ketgan mana 100%. Buni sabablari nima? Nima uchun bunaqa daraxtlar quriyapti? Buni o'rganish kerak. Mutasaddi rahbarlar mana shu daraxtlar qurish holati bo'yicha shug'ullanadigan mutasaddilarga yuzlanamiz, o'rganib sababini xalqimizga bu bunaqa daraxt qurishiga qarshi kurashda nimalarga e'tibor berish kerak, nima qilish kerak, buni O'zbekistondagi qolgan joylarda oldini olish uchun nima ishlar qilish kerak, qanday choralar ko'rish kerak, shu bo'yicha maxsus reportajlar tayyorlab xalqimizga e'lon qilishlaringizni so'raymiz. Daraxtlar qurib ketyapti. E'tiboringiz uchun rahmat. Bizni kuzatishda davom eting. Bizdan uzoqlashmang. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Antikorrupsiya.